biz esa studiyamizga nevrologni taklif qilamiz bosh og'rig'i kasalliklari haqida suhbatlashmoqchimiz Charos rustamova kutib olamiz Charos sharosxon assalomu alaykum xush keldingiz sharosxon marham assalomu alaykum aslida shifokorlar deganda bizni ko'zimizni oldimizga bir kattaroq shapka ya'ni ko'zoynaklari bor mana bu yerda ko'ylaklari bor aha odamlarni nazarida tutilardi yoshligimizda a nechi yillik tajribangiz bor o'zi uch yillik tajribam bor aha uch yildan beri ishlayman mana misol uchun ota onamiz masalan ko'chaga chiqib ketayotgan paytimizda ey boshingni yuvib ha deb darhol ko'chaga chiqib ketaverma ha deb dush qilib darrov chiqib ketma miningit bo'lasan deyishadi to'griqay es buni bu gaplarni to'g'ri ko'p eshitganmiz bu haqiqatga yaqin rostdan ham kuz kelishi bilan bizada sovuq qotish ko'pgina organizmimiz immunitet pasayishi kuzatiladi va mana shu sovuq havo tufayli kislorodi kam bo'lgan xonalarda yig'ilish ko'p kuzatiladi shuni natijasida bizada sovuq qotish grippga moyillik infeksion kasalliklarni yuqtirib olish ehtimol oshadi shu bilan birgalikda meningitga chalinish ehtimoli ham oshadi chunki meningit bu o'tkir yuqumli kasallik hisoblanadi ya'ni bosh miyani o'tkir yallig'lanishli kasalligi <türk> yuqumli kasallikmi ha albatta meningit yuqumli kasallik hisoblanadi <türk> uh -huh. uh, mana shunday holatlarda ya'ni uh, immunitet pasayishi ko'proq sovuq qotish bu meningit kasalligini olib kelishni eng asosiy sabablaridan biri hisoblanadi aynan o'sha gripp qo'zg'atuvchilariga o'xshab bu ham virus hamda bakteriyalar tomonidan yonimdagi inson agar meningit kasaligia duchor bo'lgan bo'lsa yonlarida o'tirsam manga ham yuqishi mumkinmi albatta yuqishi mumkin bu havo tomchi orqali yuqish mumkin uni har xil yuqish yo'llari mavjud birinchi navbatda eng ko'p to'qson foiz holatlarda havo tomchi orqali yuqadi va maishiy vositalar orqali ya'ni bitta idishdan foydalanish bitta deylik qoshiqdan kosadan foydalanish orqali yokida umuman boladan yo'ldoshdan o'sha onadan bolaga o'tish mumkin yokida o'sha qon orqali gematogen yo'llar bilan yuqish mumkin asosan lekin havo tomchi orqali yuqadi haqiqatdan ham masalan aytaylik xavfli ekan baribir <laughs> ehtiyot <laughs> bo'lish kerak ekanda miningitdan ham endi masalan shamollagan odam bo'lsa misol uchun to'g'rimi ikromjon yo <laughs> gripp bo'lgan bo'lsa shamollagan odam bo'lsa uni bilamiz shamollaganligini gripp ekanligini yuqmaslik uchun ehtiyot qilamiz o'zimiznida baribir haligi ko'rinishidan lekin meningitni qanday bilamiz uni yuqmasligi uchun qanday o'zimizni ehtiyot qilishimiz kerak? Meningitning -no o'ziga xos belgilari mavjud xo'sh birinchi navbatda meningitni -no o'zi yashirin simptomatikasi mavjud 2 dan 4 kungacha yashirin belgisi xos hisoblanadi undan keyin boshlanadi grippga o'xshagan belgilar bilan boshlanadi va undan keyin kuchayib ketadi tana harorati 40 gradusgacha va undan ham kuchayib ketishi mumkin bemorda demak meningal simptomlar boshlanadi bizani til bilan aytganda meningal belgilar ya'ni bunda eng uh, hmm. uh, asosiysi boshi orqaga qayrilib yotib qolishi va bundan tashqari uh, tana kuchli holsizlik bo'ladi terlash bo'ladi keyin kuchli qayt qilish qusish holatlari bundan tashqari bosh miya ichki bosimi oshishi natijasida ba'zi holatlarda epileptik tutqanoqlar ham yuzaga kelishi mumkin kasallikni ikkinchi kunidan boshlab toshmalar kuzatiladi toshmalar asosan terini butun yuzasida ba'zi holatlarda oyoqlarda kuzatiladi fasl bilan bog'liq taraflari bormi aytaylik kuz faslida ko'proq bo'lishi albatta fasl bilan bog'liq taraflari mavjud bu asosan noyabr oyida qo'zg'aydi chunki noyabr oyida bizada yomg'irli fasl boshlanadi ya'ni yomg'irli uh, mavsum bu holatlarda sovuq qotish ko'payadi eng meningitni asosiy sababi o'zi sovuq qotish shuning natijasida bizada immunitet pasayadi shuning uchun ham ota onalarimiz aynan sochingni boshingni yuvib ketma degan anaqani ishlatishgan qarang meningit avvalambor o'zi shifosi bor kasallik to'g'rimi albatta shifosi bor bu kasallikdan o'zimizni har doim ehtiyot qilib boshni issiq tutib yurishimiz kerak lekin mana shaxsan meni boshim uch oydan beri qattiq og'riydi lekin buni har xil kimdir qon yaxshi aylanmasligi mumkin kimdir shamollatgan bo'lishi mumkin xullas asab bilan bog'liq taraflari ham juda yam ko'p lekin bosh og'riganda aslida u meningit kasalligigacha yetib bormasa ham boshqa boshqa sabablar bilan boshingiz og'riyotgan bo'lsa ham shifokorlar ko'plab mashqlarni tavsiya qilishadi misol uchun boshi og'riyotgan inson uy sharoitida yoki ishxonada o'tirganda qanday yengil mashqlarni bajargani yaxshi ko'rsatib bera olasizmi masalan boshni aylantirish tepaga pastga qilish biz oddiy mashqlarni bilamiz lekin aslida shifokorlar nuqtai nazaridan qaraganda boshqacha mashqlari bor uh, to'g'ri uh, judayam ajoyib savol Uh, ya'ni uh, bizada uh, bosh og'riqlarni turlari judayam ko'p bizada nevrologiyada ikki yuztadan oshiq kasalliklarda bu bosh og'riq kuzatiladi asosan aholi orasida ko'p uchraydigan bosh og'riqlardan bu birlamchi turdagi bosh og'riqlar birlamchi turdagi bosh og'riqlarni o'zi ham turlari mavjud mikrom bo'lishi mumkin zo'riqish bosh og'rig'i bo'lishi mumkin ularni hammasini kelib chiqish mexanizmi har xil bo'ladi ya'ni bularni kelib chiqishi faqat qon tomir miyani aynan qon tomirlariga bog'liq bo'lgani uchun ko'p bosh og'riqlar qon tomiri kengayishi bilan kechadi ba'zi bir bosh og'riqlar qon tomirini aksincha spazm bilan kechadi lekin ko'p hollarda bizda ko'z oyida migren avj olgani uchun bu holatlarda boshq qon tomir kengayib ketgani uchun biz uh, ishlatishimiz mumkin uy sharoitida masalan uh, muzli xaltacha uh, qilib o'sha sovuq uh, narsani ikkita chakkaga tekkizishimiz yokida uh, bilamiz xalq orasida звездочка degan narsa bor mana shu звездочка anaqa ham mazaham aynan ikki chakkaga surganda juda judayam yengillik berishi mumkin yana mashqlarichi boshni mashqlari boshni mashqlari bu kam yordam beradi asosan chunki birinchi navbatda baribir uni sababini aniqlab olish kerak bosh mashqlardan faqatgina boshni ikki chakka qismini massaj qilganda silaganda o'tib ketishi mumkin rahmat sizga kattakon judayam bir nima desa bo'ladi qimmatbaho bir ma'lumotlarni berdingiz bizga va meningitni aynan misol uchun yuqumli ekanligini ma avval bilmas edim lekin bugun bilib oldim o'ylaymanki siz bilan nafaqat bugun va bo'lgan suhbatimiz judayam ko'pchilikka foydali suhbat bo'ldi va o'ylaymanki siz bilan hali yana ko'p suhbat qilamiz yana uchrashamiz ko'rsatuvimizga boshingizni issiq tuting roki boshsiz odam bo'lmaydi to'g'rimi am ehtiyo bo'lish kerak ehtiyot bo'lish kerakoshni ehtiyot qilish kerak salqin havo harorati va biz esa davom etamiz nodir nuriddinov muallifligida tayyorlangan afsona va haqiqat deb nomlangan yangi sahifamiz bor shuni ko'ramiz undan keyin esa shahnoza otiboyevani studiyada qarshilaymiz ketdik